To'mtoq istagan tuyoqdan. Shunaqa o'sib Xudo ketmaydi. xohlasa. Mana shunday kallalarni hozir chirpish qilar ekanmiz, telefon qildilar, o'rtacha chirpishni. Kallalarni ko'rsating, mana akalar. Mana kallalarni hammasi, xudo xohlasa, bilmayman. Qaloq oqqani yo'q. Xudo xohlasa, hammasi yaxshi. Vallahi zarracha g'ubor yo'q. Ko'ring, ha, belini ham olib qo'ying bir. Tevasidan, ha. Belini. Mana shu o'ta qo'rg'on ekan. Nihoyatda bir yomon narsa. Ne, mana ikkita, uchta bo'ldi. Mana to'rtinchisi. Buni ham orqasi yo'q umuman. To'rt burchak. Xudo xohlasa. To'sqon yaxshi mol ekan. Oladigan narsa вообще. Aslida O'zi yosh hali. Yosh, ha. Rosa bo'lsa 10 yil atrofida. O'sib hali o'zini qo'yib beradigan muqomalar. Endi Monosini ko'r. Azizbek. Oyoqlarga e'tibor berib ketamiz. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Juda Mollar zo'r narsa. Chiroyli mollar. И suyagi buzuq. Hali ingichka payt emasda, hali ertaga yemni ko'taradi, mana menga yoqqan Oldi mol. yazi Deydi. kuchli. Simmental, shimis nima deydi? Gibridda, короче. Gibrid. Mana qarang. Bo'yin qismi, oldi hamma yo'q kelgan. 100% kelgan ekan, hamma yo'q. Xudo xohlasa, zo'r narsa. Aslida yomoni yo'q. Endi aytyapman, mana buni tanlab, mana buni oladigan akalar. Mana buni olib oltita va yettita. Ha, mana shu 7-chisi, Azizbek. Yo'q, qo'pol mol ekan, ha. Buni ham ko'r. Orqalarni e'tibor. Hali kecha ham borda shu partiyada bitta oqbosh Bitta oqbosh ko'rdingizmi? bor, ha, men yaratib. Ha, bunda sal ixchamroq edi menimcha. Hop. Mana bunisi ham shved. Mana shu ikkita oq boshi bor ekan, bittasi qora, bittasi sariq qizil ekan. Mana uni ham kallalarini ham bir oldik. Gardanlarini ham o'ta. O'ta серьезный bu qamash. Kecha bitta bor shunaqa haligi. Ha. Bo'lish chirog'ida rangi uni Buni qoraroq. Asakalik akalarga berdim. Asakalik, ha. Keyin o'tgan partiyada qayerga ketdi aka? O'tgan partiya bir 5 tasini Asakaga berdim. 3 tasini Qo'qonga berdim. Ha, Ha, bir to'rttasini undaqaga, Samarqandga berdim. Samarqand. Endi aqa baqa bo'lib Ha, qoldi. endi uy. Obunachilar qayerdan kuzatishyapti akalar? Yozib ketasizlar qayerdan kuzatib. Avazbek, Xo'p, boshi 1.16 chiqadi. O, boshida akalar mana. Shuni o'tganman, mana shu yelkaga qo'yish yelkasi, mana bo'yin akalar. Mana yelka. Hop, mana 1.15. 1.15 ga olishsin. Asli bir xilda aytyapman. Ha, Bir soat, o'sha yarim soat. To'rttasini o'chiroq. Ag'dan birdan keyin 2, 3, 4, 5-chisi. Shu ham bitta o'lchab qo'ying, o'sha 2, 3, 4-doni. Eng keyin narxini keyin gaplashamiz, ha, deydi-yu. Shu bu balandroq, mana. Ha, bu baland. Mana. 1.18, 1.17 o'sha. Ha, 1.15 ga. Bo'ldi, 1.15 ga bo'ldi ekan. Mana bir boshdan ko'rsat. Narxda qaraman aka. Haligi shuncha maqtadi, qara. Gapingizni o'zingiz to'xtatib qoling. Narx qulay bo'lsa, obunachilar biladi, hammani ahli bor hozir. Puli bor odamning ahli bor-da. Narx qulay bo'lsa, uka, ha, oldim. To'rttasini, oltita mana shu o'zi sakkiztasi shu belgilab qo'ysangiz, xudo xohlasa tengma-teng chiqadi. Aka. Xo'p. Bunaqa, Avazbek, Xo'p. aka deyveraman. Bunday qilishadi. Telefon qilishadi, ikkilanmay. Mana shu yerda hozir sakkiztasini ko'rsatdim, ha. Sakkiztasini bir joyga olsin, oldi qochtisi yo'q. Mana sifati bor ekan, ko'chati zo'r ekan emas. Xo'p. Bunday qilamiz. Bir joyga 15 million, 15 yarim emas. Xo'p. 15 millionga 200 mingdan xayr qilib beraman, 14 million 800 dan bir joyga beraman. 14 million 800. 14 million 800 dan telefon qilsa, Kerak mana. ozmoz sunnatini qilib beraman. 800 mingdan. Haligi bitta Avazbek. Hali 16 million kami bor, o'tib beraman, kami bor. 1 million o'tib Faqat beraman, 2 million o'tib beraman, foydasi yo'q. Ha. Nimaga kamani ko'zi ochiq, hisobni olib, ikkilamay shoshib telefon qilishaveradi Avaz. Bo'ldi aka. Alloh Mollar subhanahu lekin va arziydi. Endi ozgina shu nima qilib qo'yaman, qarang. Ha. Samarqandga dedingiz-a? Ha. Shu 14 million 800 mingdan shu 8 tani Samarqandga yetkazib berilasizmi? Telefon qilishsa, Toshkent- dastlabki mendan yetkazib beraman. Bo'ldi. Oldi Shu- qochtisi yo'q. Yangi vodiydan telefon qilyapmiz Akalar, deyishsa. bo'ldi. Akalar, Samarqandgacha mana oldin so'rog'im oldi, mana Toshkentga yetkazib berasizmi? Narx qo'shilmagan, bilib bo'lmaydi-da, kimdir qo'shilib qoladi deb. Mana aytilgandan ketin mana gaplashmadik, da'vo qilmadik to'g'risi. 15, 14 million 800 Samarqandgacha dastlabkasi ichida mana shu. 8 tasi akalar, bexijolat telefon qilaverasizlar. Vodiyga chiroyli qilib o'tib beradilar. Hop, tanlab olishgach ehtiyot. Avazbek 200 ming pulisi bor. 15 milliondan tanlab olishaveradi, ha? 15 millionga tanlab olishaveradi. Bo'ldi gap. Mana Lekin ikkalasichi. buqalar Buqalar o'zlaridan arziydi. ketadigan. Arziydi akalar, mana xudo xolasa. Ikki kichkintoychi. Bu ham kichkina emas endi. Bular oldi kichkintoy deydi. Ularni oldida shunaqa. Bo'yi shu pashta bir xil bo'lsa kerak-ku. Biri 13 ekan, Avazbek. Ikki samta. Ichkari ozgina ekan, mana farqi mana. Bu bilan uni farqi bor. Ozgina mehr talabroq. Bo'ldi, biri 10 plyusdan ikkalasi. Ha, biri 10 plyusdan. Hop, mana oyoqlarni e'tibor beramiz. Bular oyog'i o'sha yo'g'on, yaxshi iligi to'la bor. Gapiring qani mana ikkalasi. Avazbek, hali kelgan narxiga qarab qo'yamiz-da. Hop. 13 million 700 dan telefon qilishsa, Aka, shu ikkalasi joyga qarang. beraman. Shu narigilardan so'raman, yaxshi aytdingiz. Asli bular ham yaxshi. Shuni ikkalasini 13,5dan vodiy bo'ylab qol. Toshkentgacha, endi Samarqandga monolar bilan qo'shib bo'lsa ketaveradi. 13,5dan. Yo'q, asli Avazbek bunday qilaman. Hop. Sizni kanalingizda masalan, Xudo xohlasa sizni kanalingizni rivoji uchun molni narxlarini boru. Hop. Tortishadigan yo boshqa qilib aytganim yo'q. Imkon qadar yengil Yo'q, aytyapman. bo'ldi gap Xudo xohlasa aka. bitta. Lovzang silmasi telefon qilsin, vodiy bo'ylab 13,5 yetkazib berasiz. millionga yetkazib beraman. Bu gap. Ag'ini endi kelishaverasizlar, ag'i Samarqand, Toshkentgacha. Просто monolarda so'radik, endi mana ikkalasi kichkintoyroq ekan. Просто 200 mingdan ham so'radi. Mana ularda endi mol arziydi, xudo xohlasa. Tepasiga kelib Avazbek, mollar tepasiga kelib ko'rib olishsa ham telefon qilib mana bunaqa qilib onlayn orqali jo'natib bersak ham mol yoqaveradi. Xudo xohlasa, yo'q, mollar yaxshi. Aka, bo'lmasa Alloh sodingiz baraka bersin, telefon qilishsa chiroyli qilib xizmat qilaverasiz aka. Yana xudo xohlasa buni tugatib qo'yib, yana yangisiga harakat qilaveradi aka. Ha, xudo xohlasa toma-toma ko'l bo'lardi. Gap oz bir kecha tuga 12 tamidi? 12 ta. Aka, o'sha har kuni o'sha 10 ta sotim. Xudo xohlasa. Qondan zo'r edim deydi-yu. Ha, ozroqdan Ozroqdan bo'lsin, haligi kam-kam xo'ram deydi-yu. Kam-kam xo'ram, hamisha xo'ram deydi. Akalar, mana shuning bilan video rolikni yakunladik. Xudo xohlasa telefon qilaverasizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik akalar. Tugadi.